Islomjon Qo'chqorov she'ri. Yomg'irni sevasan haddan ziyoda, tomchilar ko'ychalar raqsinga oshiq, ohangdan mast bo'lgan bedor dunyoda ko'nglingga sig'maydi boshqa bir qo'shiq. Yomg'ir bo'lib senga yog'moqchi bo'ldim, sochingdan sudralib yerga tushsam-da, axir bulutlardek hasratga to'ldim. Hasrating bo'y cho'zdi mening jussamda. Senga borar yo'lda bekatlar aro, sog'inchlar, o'kinchlar va g'amlar sochilgay. Otuvlar birlashib qilar mojaro, boshi berk ko'chalar qachon ochilgay. Ayt, o'z xohishing bildir menga, uyalsang jilmayib bergin ishora, yoki bulutlar bilan do'stlashib senga yomg'ir yuborangmi kunda kun aro. Ko'nglingni qo'ya tur, yetmaydi ko'zim, ishq azob aqlimga og'olmay qoldim. Bulutdek qoraydim guldirab so'zim, netay yomg'ir bo'lib yog'olmay qoldim. Azobim ortgaydir garchi baxt kelsa, sevgisiz, sog'inchsiz, sensiz dunyoda yondim, chaqmoq bo'lib yondim. Sen esa yomg'irni sevasan haddan ziyoda, endi azobingdan qutqargin meni. Ufuqi yoq tomonlar sari uloqtir, eng so'nggi hukmingga ma'talman bugun. Ketish tole bo'lsa, qolish firoqdir. Bir kuni chorlasang va yoki kelsang, dallidek esimdan og'ishimni ko'r. Shunda gumbur gumbur nag'ora chalib, shunda yomg'ir bo'lib yog'ishimni ko'r.